Assalomu alaykum, hoji akam, mana. Качеля ni qarang, olov bo'lib turibdi, olov. Rasasiz bobidanda olib kelib qo'yganmiz. Do'konimiz Samarqanddagi Toyloq yo'lidagi do'konimizga kelganmiz. Bemalol bu yerdan bir обзор ni bir ko'rib o'tib ketasiz. Xo'p, Deco modelimiz. Молочный deysizmi, орех deysizmi, choco deysizmi, barcha 6 tali, 8 tali hamma rangimizdan bor. Bundan ham olib kelib qo'yganmiz. Izabella bizda. Buni ham barcha ranglarimizdan bor, hoji akam. Bemalol ko'rib, tanlab olib ketsangiz bo'ladi. Kelib Navodaga telefon nomerlarimiz yozilgan, bitta telefon qilsangiz, buni ham bir qator ma'lumotlarni beramiz, narxlari aytiladi. Bemalol ma'qul kelsa, доставка qilib ham chiqarib yuboraveramiz. Bemalol kelib, ko'rib, tanlab olishingiz mumkin. Bu yerdan bir обзор ni ko'rasizda.